İkinci tavırımızı açamız. Bu bunaqa kichkinagina mikroskop. Demak, mana bu mikroskopimizni o'rnatish uchun maxsus oyoqcha vazifasini bajaradigan mana bu mikroskopimizni o'zi. Demak, buni mana bunday joylashtirib qo'yiladi. Demak, buni driver diski va adashmasam mikroskopimizga biror narsani qo'yish uchun mo'ljallangan maxsus mana bunaqa maxsus narsa. Mana demak, biz hozir mana bu mikroskopimizni ishlatib ko'ramiz. Buning uchun bizga kompyuter kerak bo'ladi. Chunki biz mana bu driver diskini unga joylashtirishimiz kerak. Hozir mana bu kompyuterimizga driverni joylashtiramiz va ustanovka qilamiz. Mana biz programmasini ustanovka qildik va mana mikroskopimizni bu kompyuterga uladik va mana ko'rishingiz mumkin, biz harakat keltirganimizda ekranimizda o'zi ko'rsatib turyapti. Demak, biz bugun bir noodatiy narsa topdik bunda ko'rish uchun, qiziqroq narsa. Demak, hozir mana ko'rasizlar, o'zingizni guvohi bo'lasizlar. Demak, mana mikroskopimiz qanchalik ko'rsatishini shundan xotirjam ko'rib olishingiz mumkin. Buni nima ekanligini menimcha bilgan bo'lsangiz kerak. Bu o'zimiz oddiy chivinni ko'rsatgandek mana ko'rishingiz mumkin. Endi bizda mana bunaqa narsa ham bor. Hozir buni ham ko'rsatamiz. Demak, hozir mana ko'rishingiz mumkin. Bu chumoli edi mana. Juda ham zo'r ko'rsatar ekan. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana avtofokus ham bor ekan buni. Mana ko'fokus yaqinlashtirganimizda, demak, mana chivinimizni mana bu ikkita ko'zi, mana bu yerda og'iz qismi bo'lsa kerak menimcha. Shunaqa ajoyib mana bunaqa mikroskop ekan. Demak, bunga mana bu qo'limizni qo'yib ko'rganimizda mana qo'limizni qanchalik yaqinlashtirishini mana o'zingiz guvohi bo'lasizlar. Qoyil gap bo'lishi mumkin emas, juda ham zo'r. Mana bu yerga yozib qo'yibdi, 0 dan 1000 baravargacha yaqinlashtirish mumkin degandek yozib qo'yibdi. Adashmasam 1000 baravar yaqinlashtirar ekan.